Ha, короче. Bu tushib ketyapti, borish ketdi. Bismillah. Aka, mana bilasiz, ko'pchilik oshxona mebel qilayotgan payti stolishniца ustiga mustahkam bo'lsin deb kvarsiy toshdan tanlashadi, to'g'rimi? Ha, to'g'ri. Hozir siz e'tiborsiz, mana bu kvarsiy toshni ustiga endi oshxonada bolg'a bilan urib tashlashmaydi-yu. Hozir qilamiz-da. Bolg'a bilan ursa, sinmaydi deyapsiz hozir. Sinmaydi, 100% sinmaydi, to'g'rimi? Ha, 100%. Aka, sinsa-chi? Sinsa 1 oylik oyligimni beraman. Behazil, davay 5 oylik. Bo'ldi, hozir sinmaydi, hozir uraman, sinmaydi. Konkretni uraman lekin. Ha, bo'ldi, uring 100%. Bosuri, ha? Javob. Bo'ldi, qarang. Bu tushib ketyapti, bor hech nima qilmayapti-yu bunga. Короче, mana holati o'rtoqlar. Hozir aka, bu hech qanday qirilmadi, chizilmadi, to'g'rimi? Yo'q. Men hozir aktrisiz ketadi, to'g'rimi? Ha, ketadi. Ha, ko'rsatingchi. Gapi bo'lg'ani anulari qolib ketibdi-da, to'g'rimi? Ha, Qora narsa. Ha, bo'ldi. Endi hech kim oshxonasiga menimcha bolg'a bilan urmasa kerak, stolishnitzani ustiga. Yo'q. Hozir bu ketdi. Yo'q, haqiqatan ketdi bu. Gap yo'q lekin, gap yo'q, qoyil qoldim. Mana o'rtoqlar, ozgina tog'chasi bor, ammo qo'limdan chiqdi bu narsa. Buni ketkizib yuborsa bo'lar ekan. Agarda kim oshxonasiga mana shunaqa nima qo'yishni bilmayotgan bo'lsa, qanaqa toshdan qo'ysam mustahkam bo'ladi, oshxonaga mustahkam, chiroyli narsa kerak desa, mana kvarsiy toshdan maslahat beraman. Hozir mana bu yerda oddiy MDF ni urganim, pachoq bo'lib ujra asosi chiqib ketardi, lekin bunga hech nima qilmadi. Haqiqatan ham mustahkam ekan. Agar kimga xuddi shunday kvarsiy toshlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol pastdagi raqamlarga murojaat qilishinglar mumkin. Gap bo'lishi mumkin emas. O'zimni ham oshxonamni bitta bosib yuboraman.